Mana bizni qorishqilar. Halisi yo'q chi. Markaziy Osiyo qorishqilari. Shunaqa bo'lgan asaldan, azaldan. Bular qorishqilar tanishlarga, haliga Xitoy bo'lgan nomi. Konnichiwa. Ana bu eng qadimgi qorishq mana, qarang hozir. Eng qadimgi qorishq mana shu yahudiylarning 1000 yillik qorishqi, 1000 yillik qorishqlar. Ular avval vilka bilan nimani bitta qilgan? Vilkani shu yahudiylar kashf qilgan, keyin ajralib chiqqan. Avval bitta bo'lgan. Xo'sh, mana buni Chingiz Aytmatovga aloqasi bor. Haligi Anvar Chingiz Aytmatov Moskvada bir marta ko'rib qoldim. Men redaksiyadan kitob chiqqan edim, bitta berdim. Ha, nima qilib ketdik, boshqa gaplasha olmadik. Anvar Joraboy bir ikki bor keldi-ku. Qaytdan Nusrat Rahmat debdi. Mandan so'ragan edi, qaytdan Adil debdi. Shuna qodat bor ekan. Keyin loshka saberay edi, undasa shu loshkani berib yubordi, qarang. Qarangda bu qoshiqlarni inson taqdirlari bo'ladi, millatni taqdiri. Shuni Chingiz Aytmatov berib yubordi. Ha, qarang, inson taqmani qo'shilar sizlarning uylaringizda bor. Yo'q, edi. Edi. Ba'zilari hozir ham bor, ba'zilari ham. Mana shu bizni qo'shiqlar. Eng haligi qo'shiqlar mana ruslarning qo'shiqlari jab bezaydi. Mana qarang, ornamentlar, bo'yoqlar, havas bilan. Mana Pokistondan kelgan bular haligi daraxtdan oladi, daraxtdan olib qo'shiq oladi. Xo'sh, o'sha Pokistonda qarang, turist bo'lib qolsa o'g'lim mana shu uchta qoshiqqa e'tibor bering, qoshiqchaga. Bunday yong'oqda ikkiga bo'lar ekanu, mag'zini yeb turingdir ekan. Mag'zini yeb turganingizda darrov uni bo'yab, nimaga qo'shog'ini ikkala qo'chog'ini qoshiq sovg'a qilib berar ekan. Mana shu yong'oqni qo'chog'i shu. Biznesni o'rgansin-da biz odamlar ham. Mana bular hammasi Turkiyadan kelgan qoshiqlar. Seminar qoshiqlari ham. Marmardan qilingan. Chexiyadan qaysi? Siz mana bu Toshpolat do'stimiz bir talay qorshilarni olib keldilar. Mana bu bular, mana bular. Mana shu mana oppoq bor. Mana bular. Ha, yerda ham bor, olib kelgan qorshilar. Sizlar ham o'rganinglar, chet elga borsanglar menga qorshi olib. Nechta mamlakatga bordingiz? Bir marta qimadingiz. Vietnamdan olib keldi o'g'lim. Mana qara. Bu cho'pidan yasalgan qorshiq, bugun dona donasidan yasalgan qorshiq. Xo'sh, haligi nima ko'p mamlakatlardan nimadan? Mana bu kokos yong'og'idan qarang mana bu. Ikkilasi qo'sh. Kokos yong'og'idan yasagan ularni. Dengiz chiqanoqlaridan yasagan qoshiqlar bor bu yerda. Haligi hozir dengiz chiqanoqlaridan qayerda qoldi? Ishlatilishini ham qarang tepada. Ha, tepa ham shunga moslashganda endi. Ha, o'sha suratlarni kim olib bergansizlar? Ha, Toshpolat Rahmatullayev degan odam. Qarang, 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 qarang. Qanchalar izzat talabmiz. Olinglar, qarang, qancha bu muzeyga rolik ata, lekin borib Urgutdan qarindoshini ham olib keldi-da mana shu pochchasi. Ha, mayli dedim. Bu kishi olamdan o'tdilar hoji bu, ajoyib odam bo'lganlar. O'zi hamma surat qoshiq bilan bog'liq ekan. Qarang. Hindlarning qoshig'i tepasiga Shiva xudosi. Qarang. Qoshiqni muqaddas deb hisoblaydi-da. Xudoli qoshiq. Xudoli. Mana bu haligi dengiz chiqanoqlaridan yasalgan qoshiqlar. Va hokazo. A, burchakdagi suratni qarang, eri xotin. Eri xotiniga. Nega borib olgan? Nega borib olgan? Zo'r ko'p izladik. Juda bu kishi xizmatlari ko'p bu masalada. Aynen Rus qo'shig'i bilan nega ruslar musun? Shu uchun topib borib suratni olganlar. Ustoz, mana u qoshiq og'zi yirtiqlari uchunmi bu? Yo'q, u haligi ba'zilar suyuq faqat quyug'ini yeydi-ku, suyuq olib ketsin dedilar. Ha, qarang. Bitta narsaga e'tibor beringlar-da, hammalaringiz. Mana o'zimizning qoshiqlari bo'yalmagan, silliqlanmagan qo'pol qoshiqlar. Lekin bu yerda 260 ta qoshiq bor, shularda yo'q xislatlar bunda bor. Masalan, bu qoshiq mana suyuqlikni bir joyga to'plab beradi. Og'zdan bolani og'zdan olib ketmaydi. Birontasida shunaqa yo'q. Ikkinchidan qarang, bu qoshiqni mana bu yerda dumchasi bor. Bunday kosaga elib qo'yib, tovoqqa gapni qo'yib berasiz. Falonchadan qatishga buncha, falonchadan nima? Va uchinchisi bu qoshiqlarni mana bu tutdan yasaydi-da, mana bu yeri qattiq bo'ladi, elektr qoqish mumkin bo'ladi. Hech qaysi qoshiqda mana qanaqa sizlar yo'q. O'zi qo'pol ko'rinishi yaxshi emas, lekin juda yillar davomida shuni hisobga olish. Mix qoqsa ham bo'ladi-ku. Ha, mix qoqsa ham bo'ladi. Foydali. Rahmat sizga ustoz, sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Gitaraga o'xshagan qoshig'ingiz ham bor ekan. Ana shu birinchi mashinkamiz ko'r. Qarang, ana shu mashinkani qarang. Lenin yo'lida ishlaganimda birdaniga shu yahudi nima sklad bor edi. Ular mana bu qoshlar bırak mana shu 130 yil bo'lgan. Nemislarning mashinkasi. Shundan boshlaganman. Shundan hikoyalar yozganman. Mana obloqlar kani xabarlari bor. Sim qolmasa. Ha, ana shundan o'zgina pul berib olardim. Bırak bo'ldi. Keyin u mashinkalar kelib qoldi. Shular bizni yozuvchi qildida. Bu keyingisi bu. Mana bu kitoblarga agar e'tibor bersalaring, biz yozgan kitoblar mana shular. Qarang, shu qator hammasi. Ichida zo'ri mana shu ekanda. Ha, o'sha. Bu so'zingiz. Ha, qo'shiq ishlaramiz, qo'shiqlarimiz qilamiz. Suratga tushishda tartibi bor bu yerda. Qo'shiq ish qilamiz. Mana bu katta qo'shiq ushlab turiladi, tushiladi, kim tushdi. Chunki bar nasl ekanliklaring bilinib turadi. Oxirda aytamiz. Nimaga sizga berdi? Podkastda? Ha, qo'shiqlar fondi olinglar, yo tushinglar. Bu biz ana bizda nimani so'ratib kelgan siz kelmaysiz. Ha,